Jigar, anavi qiz baribir boylikka uchdi, boshqasiga tegib ketdi. Senga вообще mazza ya. Xohlagan narsangni o'ylaysan, xohlagan qaroringni chiqarasan, a? Kelganingga qancha bo'ldi Rossiyaga? 2 yil. Вот. Sen erkaksan. Sen harakat qilasan, ishlaysan, qiz bolaga sabr qil deysan, to'g'rimi? Qiz bola nima qiladi? Ota-onasiga qarshi chiqolmay, boshqasiga turmushga chiqib ketishga majbur bo'ladi. Sen O'zbekistonga borasan, uylanasan, yoqmadimi, ajrashasan, yana uylanasan. Chunki sen erkaksan, senga bo'laveradi. A qiz bolachi, mana bu yonib tursa ham, portlab tursa ham, elga kulib qarashga, kulib gapirishga majbur. Nimaga? Chunki qiz bola qaytib keldimi, ishon, даже ota-onasiga ham kerak emas bo'lib qoladi. Hayot sen bilan men o'ylaganchaligimiz oson emas, o'rtoq. Ozgina mantiqni ham ishlatishni o'rgan.